Qilishni ham o'rgatdi menga. Narxi endi ko'p, bozorga ko'p chiqmayman, kamroq chiqaman. Ro'zg'or sizga yordam beradi deb o'rgatdi, bildim. Qo'y, hamma narsa arzon, onajon, go'sht, sabzi, kartoshka, piyoz, un, shakar, moy, hammasi arzon bu yerda, baraka topgan. Arzon oldik. Bilmasam ishim tushmagan mana endi. Oh. O'ta boshingizdan o'tganda o'shani bilasiz. Menimcha biling, boshimdan o'tmagani. Boshingizdan o'tyapti, bilyapsiz, necha asrdan beri, necha yildan beri. Xo'p, bo'ladi, onajon. Yana uyga заварка ham olma qilishim kerakmi? Olib bersinmi? Xo'p. Xo'p, mayli, onajon, xo'p. Xo'p, mayli. Yetib boramiz, xavotir olmang. Choy poy qilib qo'ying. Choyni sog'indim. Ovqatlaringizni ham sog'indim, onajonim.